O'zbekiston mustaqil davlat sifatida jahon xaritasida paydo bo'lganiga 28 yil to'lmoqda. Bu qariyb 2800 yillik Samarqand tarixining 100dan biri degani. Qadimgi Ipak yo'li chorrahasida joylashgan O'zbekiston jahon turizm xaritasida o'z o'rnini egallash uchun kelayotgan yillarda sayyohlar sonini 10 balki 100 barobarga oshirish kerak bo'ladi. Va gap faqat Samarqand va Buxoro singari qadimiy Ipak yo'li shaharlari haqida borayotgani yo'q. Gap O'zbekiston degan yangi va yaxlit brendni yaratish haqida bormoqda. O'zbekiston tashqi ishlar va turizm rasmiylarining aytishlaricha ushbu brend nafaqat tarixiy madaniy meros, balki mamlakatda boshlangan islohotlar, jumladan bozor iqtisodiyoti hamda demokratik tendensiyalarni ham o'z ichiga olishi kutiladi. O'zbekiston bugun nafaqat qadimgi Ipak yo'li chorrahasi, balki muhim tarixiy burilish nuqtasida ham turibdi. Mamlakatning turizm sanoatini jamiyatning boshqa sohalarida boshlangan islohotlardan ayrı tasavvur qilish qiyin. G'arblik diplomatlardan birining ta'biricha, hozirda O'zbekiston oldida turgan savol, mamlakat tarixiy yodgorliklarga boy qadimiy davlat bo'ladimi yoki zamonaviy me'morchilikka ega ilg'or davlatga aylanadimi? Xorijlarning mamlakat brendi haqidagi tasavvurlari turlicha. Sayyohlar uchun bu eng avvalo xizmat ko'rsatish darajasi, tarixiy va madaniy obidalar va milliy an'analar degan. Investor uchun esa sarmoya muhiti va qonun ustuvorligi muhimroq. Yaqin o'tmishda O'zbekiston hukumatı o'zining imiji va mamlakat brendi haqida bugunchalik qayg'urmagan. Ammo vaziyat o'zgarmoqda. Bugun rasmiylar imij haqida shunchalik ko'p gapirishmoqdaki, hatto oliy o'quv yurtlarida maxsus imij makerlik kurslarini tashkil etish haqida ham gapirilmoqda. Ammo imij maker mutaxassislar shunchalik ko'p bo'lmagan hozirgi sharoitda mamlakat imiji hamda brendni yaratayotganlar bu oddiy odamlar, jumladan biz turgan mana bu Siyob bozoridagi sotuvchilar va xaridorlar. Bir so'z bilan aytganda oddiy Samarqand ahlidir. Aslida 2750 yildan buyon o'zgarmay qolayotgan narsa ham mahalliy xalqning mehmondo'stligidir. Buni biz suhbatlashgan sayyohlar ham e'tirof etishadi. Odamlar juda ham katta yordam berishadi. Sayyohlarni tanib olishadi. Hol-ahvol so'rashadi, ma'lumot beradilar. Biz ko'plab samarqandliklarni uchratdik. Ular juda samimiy, mehmondo'st. O'zimizni juda xavfsiz his qildik. Tezroq uyga qaytib olgan videolarimni tayyorlashga oshiqyapman. Masjidlarni, minoralarni tasvirga olganman. Bu tasvirlar o'zbekistonliklarga ma'qul bo'ladi deb ishonaman. Odamlaringiz ajoyib, juda ham samimiy, juda ham mehmondo'st. Mamlakatingizga ko'pgina sayyohlarni olib kelishni bundan buyon bizning burchimiz deb bilaman. Yaqin o'tmishda O'zbekistonning mamlakat ichkarisi va tashqarisidagi imiji uning odamlardan alohida tasavvur qilingan. Ammo bir mamlakatning imiji yoki brendi aynan uning xalqi va odamlari atrofida qurilishini yaxshi bilamiz. Albatta, ijobiy o'zgarishlar bo'layapti. Bularni masalan, bir ikkitasini sarayman desak, birinchisi so'z erkinligi borasida bo'layotgan, qo'yilayotgan qadamlar. Ijtimoiy tarmoqlar, yangi texnologiyalar vositasida odamlar o'rtasida muloqot yo'lga qo'yilganligi. Albatta, senzura qilish imkonsiz bo'lgan bir hudud bo'lgan global tarmoqda odamlar o'z dardlarini oshkora ayta boshlaganligi. Qolaversa, baribir istaymizmi yo'qmi, mana shu xalq qabulxonalarini tashkil bo'lganligi, odamlarni mana prezident portali, bosh vazirning portallari tashkil bo'lganligi bu ham ijobiy hodisa deb bilaman. Ya'ni avval o'sha arzurib boshirib boradigan joyda o'zi yo'q edi, u bor. Lekin u qanchalar samarali ishlayotganligi ikkinchi masala. Yana bir ijobiy o'zgarishlardan biri qo'shnilarimiz bilan munosabatlarni dunyoviy darajaga kelishi va munosabatlarni yaxshilashganligi. Uchinchi bir mana o'zgarish mana boshqa sohalarda ham baribir. Mana qamoqxonalar to'g'risidagi mana islohotlar. Albatta, masalan, dunyoning standartlari bor hamma sohada, bu sohada ham. Bir mahbusga necha metr joy kerak? Qanaqa yorug'lik kerak? Qanaqa shart-sharoit kerak? Bir mahbusni yotoq to'shagi ikkinchi mahbusnikidan necha metr oraliqda bo'lishi kerak? Masalan, xalqaro standartlar degan gap bor. Hatto mana bu o'qib kursam bo'ldim. Akrom Malik qamoqdan turib shu sohada bo'layotgan islohotlarni yozibdi. Mana bu narsa O'zbekistonning imijiga ham xizmat qiladi, ham bir ko'rsatadi bir. Lekin
Shu islohotlar eng katta xavotir, birinchidan islohotlar to'xtab qolmasligi va katta xavotir uni orqaga qaytmasligi. Shuning uchun hammamiz ham ishonishni istaymizki, bu o'zgarishlar orqaga qaytmaydi va yanada dadilroq, qat'iyroq amalga oshiriladi deb. What was very striking during the meetings that we had with the different Uzbek officials. O'zbekiston rasmiylari, xususan prezident bilan uchrashuvda shunga amin bo'ldikki, ular O'zbekistonning kelajagi borasida aniq strategiyaga egalar. Va muhimi, bu strategiya UNESCO'ning ham mandati bo'lgan tamal prinsiplari asosiga qurilgan. Ya'ni ta'lim, madaniyat, meros, ilm, fan va axborot sohalari. Aytishim mumkinki, biz munosabatlarda yangi sahifa ochayapmiz. Jumladan, matbuot sohasida yangi qonun loyihasini ishlab chiqishda yaqindan hamkorlik qilyapmiz. Bu sohadagi qonunchilik juda muhim. On enhancing the legislation is very important on this issue.